Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana biz yana sexdan turib tunukamizga tayyor holatini video qilmoqdaman. 0.35 qalinlik tunukamizni, xudo xohlasa, bu ham sharxonga 1 kvadratini 130 ming so'mdan hamma xarajati ichida qilib olganmiz. Chunki qatirilayotgan holatlarga imkon bo'lmayapti video qilgani. Sexdan turiblar video qilib qo'yyapman. Bittadan like bosib obuna bo'lsalaring, bizning mahsulotlarimizni birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Mana bu 0.4 tilla aralashyapti полоса lariga. Bu 0.4 qalinlik tunukamiz. Buni 1 kvadratini 140 ming so'mdan hamma xarajati ichida qilib olganmiz. Sizlar ham tunikafon qildirmoqchi bo'lsangiz, bemalol bizning raqamlarimizga bog'laninglar. Sizning xonadoningizni tunikafonini judayam go'zal holatlarda qilib, tunikafoningizni qatirib berishga harakat qilamiz, xudo xohlasa. Do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Usta G'anisher bo'ldi. Rahmat hammaga.